Video davomida ovqat hazm qilish tizimini yaxshilaydi. Og'iz bo'shlig'i va ko'zlar salomatligi uchun ham samarali ta'sir ko'rsatadi. Uning mikroblarga qarshi xususiyati tishlarni mustahkamlashga yordam beradi. Yaxshi uyquni ta'minlaydi. Ushbu mahsulot yurakni himoya qiladi. Gripp va shamollashda yordam beradi deyishganida qanchalik haq bo'lishgan. Ayrim insonlar bu sabzavotni ehtiyotkorlik bilan iste'mol qilish kerak. A vitamini yetishmovchiligi ko'rish qobiliyatining pasayishiga olib kelishi mumkin. Qorin dam bo'lishi va shishni bartaraf etadi. Kimlarga sabzi iste'mol qilish mumkin emas? Kanalimizga obuna bo'ling. Sabzavotlar sog'lom oziq-ovqat ekanligi barchaga ma'lum. Ular organizm uchun zarur bo'lgan kletchatka, kraxmal, mineral va biologik faol moddalarni o'z ichiga oladi. Shuningdek, sabzavotlar inson immunitetini mustahkamlash, organizmni turli kasalliklardan himoya qilish xususiyatiga ega. Biz har kuni turli xil sabzavotlarni iste'mol qilamiz. Ammo ularning foydalari va zararlari borasida yetarli ma'lumotlarga ega emasmiz. Bugungi lavhamiz orqali sabzavotlar orasida eng ko'p iste'mol qilinadigan piyoz hamda sabzi mahsulotlari to'g'risida ma'lumotlar beramiz. Garchi kesgan paytimizda piyoz bizni yig'latsa-da, tanamizga kirgan zahoti vaziyat bir zumda o'zgaradi. Har kuni iste'mol qilingan piyoz sog'ligimizni mustahkamlovchi vitamin va ozuqaviy moddalarga boy ajoyib taomdir. Keling, bu sabzavotning ajoyib xususiyatlari bilan sizlarni tanishtiramiz. Ovqat hazm qilish tizimini yaxshilaydi. Biriktiruvchi to'qimaga boy piyoz turli sabablarga ko'ra sekinlashgan ovqat hazm qilish jarayonini tezlashtiradi. Bundan tashqari ushbu mahsulot ichaklarga ijobiy ta'sir ko'rsatadigan foydali bakteriyalarning hosili bo'lishiga yordamlashadi. Og'iz bo'shlig'i va ko'zlar salomatligi uchun ham samarali ta'sir ko'rsatadi. Og'izda zararli bakteriyalarni o'ldirish orqali piyoz tabiiy ravishda gigiyenani himoya qiladi. Uning mikroblarga qarshi xususiyati tishlarni mustahkamlashga yordam beradi. Piyoz tarkibidagi mavjud kversetin, ya'ni faol modda kataraktaga qarshi kurashadi. Xolesterinni kamaytiradi va yurakka quvvat beradi. Yallig'lanishga qarshi xususiyatlarga ega piyoz yomon xolesterin darajasini pasaytiradi. Past xolesterin esa yurak, qon tomir kasalliklari rivojlanish xavfini kamaytiradi va yurak salomatligini mustahkamlaydi. Hujayralar shikastlanishining oldini oladi. Piyozda tana uchun foydali 25 xil antioksidantlar mavjud. Bu antioksidantlar nafaqat bizni ba'zi kasalliklardan himoya qiladi, balki hujayralar shikastlanishining oldini oladi. Yaxshi uyquni ta'minlaydi. Olimlar tomonidan olib borilgan tadqiqotlar piyoz iste'mol qilish uyqu sifatini yaxshilash mumkinligini ko'rsatgan. Uning tarkibida ichak sog'lig'ini qo'llab-quvvatlaydigan va shu bilan birga stress darajasini yengillashtiradigan tolalar mavjud. Yoshga bog'liq o'zgarishlar bilan kurashadi. Terini tiklaydi. A, C va E vitaminlariga boy piyoz sizning toza va mukammal teri egasi bo'lishingizga yordam beradi. Ba'zi o'simliklar teridagi shikastlangan joylarni davolash qobiliyatiga ega va piyoz ularning biridir. Uning ichki qismi husnbuzar, yara yoki chandiqqa qo'yilsa, ular bitib ketadi. Shu bilan bir qatorda ushbu mahsulot yurakni himoya qiladi. Piyozga boy bo'lgan tabiiy birikmalar yallig'lanishni kamaytiradi va xolesterin darajasini pasaytiradi. Bundan tashqari, sabzavot tarkibida ham ko'p bo'lgan polifenol kvarsetin, ya'ni faol moddalar qon bosimi darajasini pasaytirishga yordam beradi. Immunitet tizimini mustahkamlaydi. Bolaligimizda onalarimiz piyoz gripp va shamollashda yordam beradi deyishganida qanchalik haq bo'lishgan. Uning tarkibidagi fitokimyoviy moddalar haqiqatdan ham immunitetni kuchaytiradi. Viruslar va bakteriyalarga qarshi kurashuvchi maxsus oksillar sinteziga yordam beradi. Saraton xavfini kamaytirishga hissa qo'shadi. Piyozga boy antioksidantlar nafaqat yallig'lanishga qarshi ta'siriga ega, balki oltin gugurt birikmalari saratonning ayrim shakllarini rivojlanish xavfini ham kamaytiradi. Tadqiqotlar natijasi shuni ko'rsatadiki, piyoz iste'mol qilish oshqozon va yo'g'on ichak saratoni xavfini kamaytiradi. Ovqat hazm qilishni yaxshilaydi.
U maxsus oziq tolasiga boy bo'lib, foydali ichak bakteriyalari, probiotiklar, ya'ni jonli mikroorganizmlarning ko'payishiga yordam beradi. Piyozdagi tolalar ichak bakteriyalarini muvozanatlashda boshqa meva va sabzavotlardagi tolalarga qaraganda ancha yaxshi samara beradi. Piyozning foydalari ko'p bo'lishiga qaramay, ayrim insonlar bu sabzavotni ehtiyotkorlik bilan iste'mol qilish kerak. Ichak sindromi, gastrit yoki zarda bezovta qiluvchi bemorlarga ushbu mahsulot tavsiya qilinmaydi. Piyozning foydali va zararli xususiyatlari borasida ko'plab ma'lumotlarga ega bo'ldingiz. Endi esa sabzi mahsulotining inson salomatligidagi ahamiyati borasida so'z yuritamiz. Sabzining foydali mahsulot ekanligi hammaga ma'lum. Bu mutlaqo to'g'ri, lekin sabzavotning yana bir qancha xususiyatlari mavjud. Ushbu ildizli sabzavot ratsionga qo'shilsa, salomatlik uchun koni foydadir. Albatta, uning xususiyatlarini avvalo ko'z uchun foydalaridan boshlash kerak. Atigi bir dona sabzi kuchli tabiiy antioksidant bo'lgan A vitamini kunlik qiymatining 200% dan ortig'ini ta'minlaydi. A vitamini yetishmovchiligi ko'rish qobiliyatining pasayishiga olib kelishi mumkin. Bundan tashqari sabzi ko'plab antioksidantlarga boy bo'lib, ular ko'zning to'r pardasi va linzalarini shikastlanishdan himoya qiladi va yoshga bog'liq ko'zdagi muammoni kamaytiradi. A vitamini nafaqat ko'z uchun foydali, balki terining holatini sezilarli darajada yaxshilaydi. Unga navqironlik va tarang ko'rinish beradi. Shuningdek, qarishning birinchi belgilari bilan kurashadi. Bundan tashqari ushbu modda o'pka salomatligi uchun ham samarali va nafas olish kasalliklarining oldini oladi. Uning tarkibidagi kletchatkalar qondagi shakar miqdorini va insulin darajasini tartibga solishga yordam beradi. Shuningdek, ovqat hazm qilish tizimini qo'llab-quvvatlaydi. Suv bilan birgalikda kletchatkalar uzoq vaqt davomida to'qlik tuyg'usini ta'minlaydi va ortiqcha ovqatlanish xavfini kamaytiradi. Foydali xususiyatlarining ko'pligi bilan birga sabzining kaloriyasi past. Shuning uchun ular parhez qilayotganlar ratsioni uchun ajoyib qo'shimcha bo'lishi mumkin. Ushbu sabzavotning tarkibidagi kaliy qon bosimini tartibga soladi. Bu natriy darajasini nazorat qiladi va tanadan ortiqchasini chiqarib tashlashga yordam beradi. Natijada stress yengillashadi. Xuddi shu sababga ko'ra sabzi qorin dam bo'lishi va shishni bartaraf etadi. A va C vitaminlari kombinatsiyasi immunitet tizimini sezilarli darajada mustahkamlaydi. Ayniqsa, sovuq mavsumda juda muhimdir. Vitaminlar oqsil ishlab chiqarishni rag'batlantiradi. Bu esa o'z navbatida virus va kasallik qo'zg'atuvchi bakteriyalarga qarshi tabiiy himoya hosil qiladi. Kimlarga sabzi iste'mol qilish mumkin emas? Jigar kasalliklarida sabzi yeyish maslahat berilmaydi. Agar ushbu organ nosog'lom bo'lsa, u karotinni, ya'ni fotosintez pigmentni o'zlashtira olmaydi. Qo'llash mumkin bo'lmagan holatlar orasida oshqozon yoki ichak yarasi hamda enterit, ya'ni ingichka ichak devorlarining yallig'lanishi ham bor. Bundan tashqari sabzi allergik reaksiya shaklida zararli bo'lishi mumkin. Farzandlarini ona suti bilan parvarishlovchi onalar bolada allergiya bor yoki yo'qligini kuzatishi shart. Bunday kasalliklardan aziyat chekuvchi insonlar ushbu mahsulotni iste'mol qilishdan avval shifokor bilan maslahatlashishi darkor.